Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosidagi eng so'nggi va qaynoq yangiliklar bilan Futbol bugun kanali. Real Madrid jamoani kuchaytirish ustida ishlamoqda. Bavariya himoyachisi Alfonso Davis uzoq vaqtdan buyon Realga o'tishi haqida xabarlar tarqalmoqda. Delavo nashrining xabariga ko'ra, Los Blancos kanadalik uchun Myunxenliklarga 40 million yevro taklif yuborishga tayyor. Qayd etilishicha, Davis Madridga o'tishga rozi bo'lgan. Endi Madrid klubi Bavariya bilan transfer borasida kelishib olish qoldi. Madridning Real klubi futbolchisi Rodrigo yozgi transfer oynasida klubini o'zgartirishi mumkin. Mundo Deportivo nashrining xabariga ko'ra, 23 yoshli futbolchi faoliyatini Manchester Cityda davom ettirishi mumkin. Qayd etilishicha, braziliyalik qaymoq ranglilar lagerini fransiyalik hujumchi Kylian Mbappening jamoaga qo'shilishi va unga asosiy tarkibda o'rin qolmasligi sababli tark etishi mumkin. Avvalroq Madrid Rodrigoni kamida 100 million yevroga sotish bo'yicha takliflarni ko'rib chiqishi mumkinligi haqida xabar tarqalgandi. Jurnalist Fabrizio Romano fransiyalik hujumchi Kylian Mbappe Real futbolchisiga aylanganligini tasdiqladi. Ha, va nihoyat o'sha kun keldi. 3 yillik serial o'z yakuniga yetadigan bo'ldi. Manbaga ko'ra, 25 yoshli futbolchi Madrid bilan shartnoma imzolagan. Rasmiy e'lon keyingi hafta boshida e'lon qilinadi. Eslatib o'tamiz, 10-may kuni Kylian 2023 va 2024 yilgi mavsum yakunida Parijni tark etish qarorini e'lon qilgan edi. Fransiya terma jamoasi himoyachisi Jul kunda Kataloniyaning Barcelona klubini tark etib, tumanli Albionga yo'l olishi mumkin. Bu haqda Futbol Transfer nashri xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, 25 yoshli futbolchini Manchesterning United jamoasi o'z safiga qo'shib olishni istaydi. Neapol vingeri Xvije Kvaratskhelia Parijga o'tishga rozilik bildirdi. Futbolchining o'zi Parij klubi safiga ko'chib o'tishga qarshi emas, lekin parijliklar taklif qilgan 100 million yevro Neapolga ma'qul kelmagan. Italiyaliklar gruziyalik futbolchi uchun 150 million yevro talab qilishmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Parij Xvije Kvaratskhelia transfer bo'yicha Napoliga ilk taklifini yuborgani haqida xabar bergandik. Bugungi yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.